Assalomu alaykum Zo'r TV telekanalining ashaddiy muxlislari. Yozning jazirama qaynoq kunlarida qalbingizga iliqlik olib kelayotgan coverlarni o'z ichiga olgan Cover Kids loyihasi 2-chi mavsum 8-chi turi efirda. Bugungi mehmonimiz o'zbek estradasining yulduzi, latofatli ayol xonandalarimizdan biri, dardli xonishlar va nolalar ijrochisi Ozoda Nursaidova. Assalomu alaykum Ozoda opa, loyihamizga xush kelibsiz. Alaykum assalom. Agar siz tayyor bo'lsangiz, bizning bugungi ishtirokchilarimiz sizni qo'shiqlaringizni cover tarzda ijro qilib berishadi. Agar siz tayyor bo'lsangiz, biz boshlaymiz. Iltimosim bor edi. Rejissyorimizdan iltimos qilardim, agar mumkin bo'lsa. Men oldin ham kelganman. Cover Kids'ga. Ko'rib chiqdim to'g'risi, ozgina men o'zimni shartim etdim kelishdan oldin. Agar imkon bo'lsa, men oldingi yig'ilgan ballarga qaramayman. Bugungi ijroga qarab bahoni beramiz. Ya'ni agar mumkin bo'lsa, bugun ishtirok etayotgan nechta ishtirokchi bugun? 6 ta ishtirokchi. O'sha hamma ishtirokchini chaqirsak va bugun qo'yiladigan baho yoki bugungi ijrolarining natijasi oldingiga bog'liq bo'lmaydi. O'shaning uchun bugunga qarab bahoni beraveramiz. Agar imkon bo'lsa, hammasini chaqirsangiz, bir-ikki og'iz gapim bor. Demak, 6 ishtirokchimiz. Assalomu alaykum. Borla qalaysizlar? Yaxshimisizlar? Men kelishdan oldin ozgina ko'rib chiqdim, sizlar bilan qisman tanishman. Xullas, bugun ozgina shartimiz boshqacha bo'ladi, bolalar. Ya'ni shu kungacha yiqqan ballaringizlar ahamiyati yo'q. Bugun nima ijro etsanglar, o'shanga qarab baho beramiz. Tanıştım, kurdum, hamile değerli profesyonelsle, yani musiki bilimiyle bor kurdum. Şan için sizlere omad, bugün hamile savoliyle omad dileyim. Demek ki işimiz boyunca Ozoda opa, siz bugün umumi ballarni qo'yganingizdan so'ng eng pas ball to'plagan ishtirokchimiz loyihamizni tark etadi. Demek birinchi ishtirokchimiz Boboxolov Humoyun. Ishqqa devona emasman. Mastu mastona emasman. Sonamasman
Abahalif Humayun. Humayun, bravo. Chiroyli cover, notalar toza. Molodets. Menga yoqdi cover. Endi agar sal tempini sal tezlatganda yaxshi bo'lardi. Sal og'irlik qildi bolaga kayfiyati uchun. Lekin sahnada turishi, de tabassum qilishi. Endi albatta ozgina hayajonlanding, lekin umuman olganda chiroyli. Sahnani his qilyapsan. Yuzing ham simpatichni bola. Krasavchik. Krasavchik sahnaga mos. Haqiqatan bo'lajak yulduz. Lekin ikkita kamchilik bor. Bu kamchilik temp juda og'ir. Temp og'ir bo'lgani uchun ozgina qiynaldik. Ya'ni o'sha kayfiyat bo'lmadi, ozgina. Qolgan hammasi joyida. Humoyin. Zo'r. Rahmat ketdi. Molodets. Humoyin rahmat deb qolamiz. Bizda esa ikkinchi ishtirokchimiz Halimxonov Shohruxxon. Soylayotgan azim chinor yevrog'idir muzeylardan sado bergan to'lqin to'lqin titrog'idir tinglay hikmat soylayotgan azim chinor yevrog'idir muzeylardan sado bergan to'lqin to'lqin titrog'idir bu Temurbek tug'yonidir Temur Malikning oxidir Tomaresning so'rog'idir Hamshiroqning nigohidir Belni bog'lar chog'idir bu O'zni chog'lash chog'idir Ko'kka boqsang bibi xonim surati ko'z oldida Yerga boqsang Husaynining turbati ko'z oldida Orzu umid dardog'ida O'zbek degan noming bor, uring bor, oring bor. Beshigingda tumaris, har uyda boburing bor. O'zbek degan noming bor, uring bor, oring bor. Beshigingda tumaris, har uyda boburing bor. Ganda oy bo'lar, toy choqlaring ham toy bo'lar, maysalar bug'doy bo'lar, bug'doylaring shirmoy bo'lar. 15 deganda oy to'lar, toy choqlaring ham toy bo'lar, maysalar bug'doy bo'lar, bug'doylaring shirmoy bo'lar. Jilg'a uy bo'lsa agar Beshligingcha soy bo'lar, senga kuch bergan bobolar, hokimi tuprog'idir, elni bog'lar chog'idir bu, o'zni chog'lash chog'idir. Davralarning to'ri senga, muntazir sen haqlisan, Allohimning suyugisan, avliyolar ahlisan. Baxtli bo'lsak bir bo'lib, yak dil bo'lib baxtlisan. Ulug' zot bayrog'idir, oriyat belbog'idir. O'zbek degan noming bor, g'ururing bor, oring bor. Beshigingda to'maris, har uyda boburing bor. O'zbek degan noming bor, g'ururing bor, oring bor. Beshigingda to'maris, har uyda boburing bor.
Temurbek tug'yonidir. Temur Malikning og'idir. Tomarisning so'rog'idir. Hamshiroqning nigohidir. Dilni bog'lar chog'idir bu. O'zni chog'lash chog'idir. Halimxonov Shohruxxon. Shohruxxon, men hozir aytib turdim. Nimaga pastdan? Nota juda pastdan aytibdi. Nega bu notadan aytishayotgan ekan deb turdim. Falsetga mo'ljallangan ekan. Cover juda chiroyli qilibsizlar. Bitta savolim bor. Nega bu ashulani tanladinglar? Kim tanladi ashulani? Ustozim Milena Madmi sabab bilan birga tanladik. Chiroyli qilibsizlar coverni. So'z yotmasa-da, yaqinda tanladinglar ashulani. Mayli. So'z yotmaganda yaxshi bo'lardi, mayli hech qisi yo'q. Qachon sizga perexatmoy, ya'ni qancha bor hali yana ijro qilishga? Bu yoqqa ehtiyot bo'lish kerak. Mutatsiyadan o'zi. Mutatsiyadan. Oxirgi periodlar. Da. Bu yoqqa ehtiyot bo'lasiz endi. Rahmat ustoz. Yarim yillar bor, bu yoqqa ehtiyot bo'lasiz. Imin o'sha falsafa joyi juda ham menga yoqdi. Chiroyli collaboration bo'pti. Qatto o'qiysiz siz? Gler. Glerda spets xonandaligimi? Estrada vokal. Kim o'qituvchingiz? Laziz Halimov. Laziz Halimov. Nechinchi sinfsiz? 9-chi. 9-chi sinf. Yaxshi omad, ukam. Rahmat ustoz. Sog' bo'ling. Charchamang. Halimxonov Shohruxxonga rahmat deb qolamiz. Demak, Cover Kids loyihasi 2-chi mavsum 8-chi turi davom etadi. Bizda navbatdagi ishtirokchi. Gozal kechalarda oy ham to'lin to'lin sevgi azoblar buncha shirin shirin gozal kechalarda oy ham to'lin to'lin sevgi azoblar buncha shirin shirin Tomdim tomchiladim Layli dodoxata Iforga belandim Shirin rumolidan Tomdim tomchiladim Layli dodoxata Iforga belandim Shirin Sebende oynayınca moledan
Muradov Bağır. Bağır. Muradov Bağır. Qayerda oqiysiz? Samarqanddagi 3-chi sonli musiqa maktabida oqiyman. 3-chi sonlik. Samarqanddan keldingizmi? Mhm. Mana des. Qachondan beri yuribsiz Toshkentda? 2 oydan beri. 2 oydan. Shunaqada san'at oson emas. Shunaqa bir o'ziga yarasha shunaqa fidoilik taraflari bor. Buni sizga taalluqli joyi, lekin men bu sefer ne megedir başka şulelege kavarla kütüldüm. Çünkü ötken sefer bunu İbrahim aytgani dadışmasam. Şimdi bu sefer çakırganda uyludum ki, bana opa finalge boras mı dedi de sinem. Ben dedim ki yok, finalde iki tekin iştirakçı böyle düştü yine. Repertuar kub, iştimakçıman yaşlıdan. Hani kaysa şulelege kanaka kavar kılışarken. Desem yani eski şulele. Ben yani başka şulele kavurla kusuyan adım doğrusu. Siz gibi bunu talukla cahı yok. Albatta bu taşkili mesela. Bakal ne taraf ki bir anakam yok. Bir tenziyem yok. Çıralı ettiniz. Daha az yine şimdi ben kavur kitski kegende kopam tankıt kımayım ben ozu. İmkan kadar. Lekin ayet bu düşüm gerek. Barabır imkan kadar. Ayet bu düşüm gerek. İmkan bosa telaffuzla da Uzbekçe bosun. Bir tane arsana esirleden çıkarmayla. Ben bar khananda haliydi ki bütün halkı makul gelişini haliydi de bütün halkı yokuş haliydi. Eğer khananda telaffuzu Rusça bosa Uzbekçe söz aitkenle bor telaffuzu Rusça aitadı. Lekin anaşınaka khanandalı kopunik yeti var mıydı? Bunu esten çıkarış gereğmez. Malum bir kichkina bir auditoriyada yurib qolasiz. Keng omma ga yoqmaydi u narsa. Masalan, men seni deydi-ku. Men seni desa bo'ladi-yu. Go'zal kechalar demang, ukajon. Bundan keyin sizda bo'lsin, talaffuz o'zbekcha bo'lsin. O'zbek bo'lib turib talaffuzni artikulyatsiya mayli-ku, talaffuzni harflarni ruscha aytmang. Chunki uji bo'ladi, ya'ni auditoriyangiz kamayaveradi. Tushuntira oldimmi? Juda ham bu narsaga hushyor bo'lish kerak. Keyinchalik ijod yo'lingizda bu xatoni takrorlamang, xo'pmi? Bir xilla bor stilni aytaman deydi-da, shunaqa men seni jonim deydi-da, masalan. Takdirsa unaqa qilmanglar. Mayli, mumkin, lekin talaffuz o'zbekcha qilinglar. Mayli, aytinglar, xohlaganingizcha aytinglar, lekin harf o'zbekcha bo'lsin. Qancha muammo, shundan muammo bo'ladigan bo'lsa, auditoriya kamayaveradi. Katta omma eshitmaydi. Tushuntira oldimmi? Shu talaffuzlarda ozgina muammo bor. Bolajon, ijroingiz yaxshi. Endi bolalarga ham rahmat, juda chiroyli chalishdi, juda menga yoqdi. Ayniqsa gitara. Превосходно. Juda chiroyli
Да, жида чиройли кавер яваммас, яхши. Рахмат. Сау болыңдар. Bağır, rahmat deyip qolamız. Ozod opa, yana bir narsani aytib o'tmoqchi edim. Bugungi loyihamiz davomida o'sha 6 ishtirokchimiz tomonidan ijro etiladigan coverlarni tinglab, sizga yoqqan eng o'sha chiroyli cover ijrochisi bilan loyihamiz so'ngida duet ijro etishingiz ham mumkin. Kelishdik. Demak, Cover Kids loyihasi 2-chi mavsum 8-chi tur davom etadi. Bizda navbatdagi ishtirokchi Maryam. Marhamat. Aşılana zor aranjörof ki kapsalar kim kaldı var? Rahmat bize. Siz. Ha. Süper. Rahmat. Zor zor cidden çalıyor aranjörof ki. Mange yoktu. Sizi avaz verdi Maryam Khan. Burkana kadar egzotik. Başka çöber tembir. Başka çöber yönü alış var. Kuda kalası bir aşılana kısan. Bir çakıram ben. Simple akıverasız. Rahmat. Cazıvı kopra. O şenge. Şuna kabar yığındı. Avazları da. Noyob. Noodatiy. Noodatiy, egzotik, noyob.
bir manieralari ham bor ekan, tembrani ham chiroyli, juda ham chiroyli. Men biror narsa ashula qilsam chaqiraman, xo'pmi? Biror narsa aytib berasiz. Menga yoqdi, hech kimga o'xshamagan uslubingiz bor ekan. Juda ham chiroyli. Biz juda ham hayajonlanganmiz kechasi bilan. Bildim, men hayajonlanganim. O'shaning uchun aslida Kavrapga kelsam, men bular hammasi yosh. O'shaning uchun qatta gapirib qo'ymay ki etkanimizda keyin işte yo undan emas ko'ni sinib qolmasin deyman. Yo dob qaraganda bir kamchilik bunaqa sezmadim, bunaqa muammo yo'q. Lekin aslini olganda juda professional yondashilgan aranjirovka masalasida bu pop house ashulagi shunaqa bir aranjirovka qilsalar yoqdi menga. Rahmat. Bu dalaga Sharxona ertaklar bilan Aloviddinning sehrli chirog'iga kostyumam zo'r, kostyum qiladigan shu. Ha, kostyumam zo'r. Etamana juda professional yondashilgan. Molodets. Rahmat, sog' bo'ling. Maryamga rahmat deb qolamiz. Bizda esa 5-chi ishtirokchi. Oh,
Firdavs. Ozod opa, ijozatingiz bilan sizni oldim shu haqida bitta ma'lumot berib ketay. Bu bugun shuni intiqib kutgan kuni bugun. Bu kelganda Ozoda Nursaidova bo'lib kelgan. Siz bu nafaqat bu qo'shiqda, siz o'zingizni esingizda yo'q qo'shiqlarda ham yotdan aytadi bu bola. Bu Ozoda Nursaidovani ashaddiy muxlisi. Bu birinchidan, ikkinchidan bu bugun buni intiqib kutgan kuni. Bugun chiqib ketsa ham rozi bu xullas. Men shu kunni ko'rdim va hisob deydigan saralashga ham sizni qo'shiqlaringizdan papuri qilib kelgan. 2-3 ta qo'shig'ingizni bir-biriga birinchi turda edi. Birinchi turda edi. 2-3 ta 4 tami qo'shig'ingizni bir-biriga ulab papuri qilib kelgan. Shuning uchun ashaddiy muxlisiz shu ma'lumotni sizga yetkazib qo'ymoqchiman. Mana bugun bilindi shu hech qachon shu paytgacha nechta tur bo'lgan bo'lsa hayajonlangan emas. Birorta turda har doim to'y qilib, otar qilib, o'ynatib yuradi, chiqib ketgan. Bugun birinchi marta hayajonlangan. Meni fikrim, nima deysiz ustozi? To'g'ri, to'g'ri. Uxlagani yo'q bola. Sizni ko'raman deb kelgan bu. Firdavsjon bola, maza qildim men. Nimadan maza qildim? Endi hayajon mayli endi bo'ladi bu detal, yaligi ozgina texnik taraflari. Yo, men maza qilganim buni holatidan maza qildim. Yo, yo, his qilyapti qo'shig'ini. His qilyapti. Shu dinamikasini beryapti. To'g'ri, notalarda ozgina bo'ladi endi, baribir hayajonda bo'ladi-ku. Lekin o'sha dinamikani his qilyapti. Cover yoqdi. Juda chiroyli cover qilibsizlar. Ya'ni o'sha to'xtashlar, ozgina mavzuni o'zgarishi, keyin yana qaytib kelish naqoratga. Sen o'zing anaqa qatta o'qiysan? Gilerda o'qiyman. Gilerda o'qiysan. Juda chiroyli. Rahmat. Juda toza chalding. Boshidagi proigrishni juda toza maza qildim men proigrishga. Endi mayda chuda sal falshlarga qaramaymiz. U bo'ladi. O'zimizda ham bo'lishi mumkin hayajonda, lekin ruhan his qilding ashulani. Men o'sha holatga kirdim. Sani maqsading o'sha eshituvchini muxlisni o'sha holatga olib kirish. Demak, olib kira olding bu sani yutug'ing. Endi albatta keyin mayda shuda narsalar bor, ya'ni o'sha ko'zingni yumishlaring. Endi bu sekin-sekin ishlar, hali yosh albatta. Ustoz, ustoz. Mana qilishing u nima? Nimada u? Hammaga o'shanda, hammaga o'shanda. Hammaga o'shanda. Endi skripachda o'shanchi, spetsin skripkami? Ashularni endi mana shu loyihada o'zini sinayaptilar, ashularda. Yo, bilinib turibdi. Yo, lekin bu eng bo'yam etdi-ku texnik momentda, ya'ni hali vokal bilan shug'ullanishligi. Men hozir to'liq u kriteriyalarga o'tib ketmayman. Masalan, to'g'ri vokal hali postanovka bo'lmagan ovoz, qanaqadir kamchiliklari yetarli. Yo, men his qilishni yoqdi menga. Rahmat. O'sha holatga olib kira oldi meni masalan. Men sen bilan qo'shilib aytgim kelib ketdi hozir ashulani. To'g'risi, chunki o'sha holatni bera olding. Molodets. Men ham orzuyim shu sizni aytish. Assalom. Aytamiz. Rahmat. Muxtor Firdavsga rahmat deb qolamiz. Bizda so'nggi ishtirokchi Narzullayev Sardor. Qora choqlarimdan qoraydi hijron yosh bilan yuvildi qayrilmam uchgon yurak talpinadi yolg'iz sen tomon sensiz kelar bo'lsa bahorim yolg'on Muhabbat bog'ladi yuragimizni Nurga cho'miltirdi tilagimizni Sevib sehrlangan ertagimizni Sog'inib kelmasa nahorim yolg'on
Narzullayev Sardor. Sardorbek, qayerda o'qiysan? Gilir nomli musiqa maktabida. Nechinchi sinf? 6. Xonandaligi? Maqom yo'nalish. Maqomda bilinib turibdi-da. Asrasin, tuvardingdi. Menga yoqdi endi. Kamchiliklari bor, aytmayman. Ozgina aytaman lekin. Mayli, mayli, aytaversangiz ham bo'ladi. Aytasam bo'lmaydi. Sardorjon, yaxshi hammasi. Faqat hayajonlanma. Nima bo'lsa ham hayajonlanmagin, xo'pmi? Bilaman. Endi bu jonli ijro. Qo'shiqning kayfiyatiga ham qarab ketib qolasan-da, hayajonlanma, xo'pmi? Hech qachon hayajonlanma. Nima bo'lishidan qat'iy nazar, o'zing shunaqa qilganki, menga farqi yo'q degan, xo'pmi? Nima bo'lsa ham bo'lsin degan. Hayajonlanmagan, xo'p? Yomonmas. Kavar yaxshi, lekin maqomchiliging bilinyapti. O'sha nolalar qo'shib yording orachora. Ustoz, agar ruxsat bersangiz maqom aytib yubormoqchi edim. Aytib ber chiqar. Kel to'rsan yuz balovni o'shal bevafo menga. Kelsun agar yuzimni ursan balo menga. Kelsun agar yuzimni ursan balo menga. Anadis, zor zor. Chiroyli aytding maqomni. Kimda o'qiysan maqomni? Abduvaliyev Gulola ustozda. Yaxshi. Maqomda ancha yaxshi. Kavr ham yomon aytmading, albatta o'zini yo'nalishida. Endi shu hayajonlanmasang bo'ldi bu yerga, xo'pmi? Sağ bo'lgin. Rahmat ustoz. Sağ bo'lgin. Demak, Narzullayev Sardorga rahmat deb qolamiz. Ana endi esa Ozodapa eng hayajonli damlar, chunki bugungi o'sha kursimiz boshida o'zingiz aytdingiz, oldingi yig'ilgan ballar hech qaysi hisobga olinmaydi. Bugun o'zim ball qo'yaman dedingiz va siz tomonidan qo'yiladigan ballarni endi tinglaymiz. Uning uchun esa barcha ishtirokchilarimizni taklif etamiz. Sozandalarga esa rahmat. Kulib tura qolinglar, ha, tinchlikmi, nima bo'ldi? Munaqa qo'rqib. Hammasi yaxshi-da, hammasi yaxshi. Chunki endi hozir ancha saralanib bo'ldi-da. Bular o'shaning uchun men juda qiynalmayman, to'g'risi. Bu yaxshiroq etdi, bu yomonroq etdi, deyolmayman-da. Boshqa ballaringizni aytsangiz. Yo, ballarim mana endi u ham tengma-tengda. 9 9 10 10. Ya'ni boshim qotdi. Lekin Ozoda opa kimdir bugun loyihani tark etish kerak. Shuning navbatga olish kerak. Agar duetdagi odam qidirayotgan bo'lsangiz, boshlovchi ham yaxshi variant lekin. Dilshod tark etish kerak to'yga, Dilshod. Xolisiz ketavering Dilshod aka, o'zim tugatib qo'yaveraman. Qo'ysiz qolsa qoladiki, o'rnini berib ketmaydi. Chiqib ketadigani topolmayapman, hammasi yaxshi. Ya'ni hammasi bir xil uravenda yetishdi. Chiqmasin bo'lmasin. Chiqmasin, menda bor. Yo, endi loyihamizni tartib qoidalari shunday. Bitta ishtirokchi tark etish kerak. Shohruh, sana yoshing nechida? 16. Endi mana shu yerda bitta nuansi bor-da. O'zi necha yoshgacha? Cover kids. Nega 16 yosh? Bu qabul qilinganda casting o'tganli bo'lgan. Men endi faqat shu voya ham o'yladim-da, chunki bular mana necha yoshsan-san? 16. Yosanchi. 13 san, birdan 13. 15. 15, 13. Endi shunaqa taraflari bordi endi baribir. To'li bo'ldingmi endimi? To'li bo'ldi. Ha? Endi bugun hammanglar yaxshi aytdinglar, albatta o'zimiz avtori oldida jonli ravishda aytib berish o'zimiz. Malatsi. Zo'r aytdinglar. Bu nimadan dalolat beradiki, biz falish aytdinglar, bu professionalizmdan dalolat beradi. Buni o'zi katta yutuq. Xo'pmi? Bugun zo'r aytdinglar hammanglar.
Endi bitta-bitta kamchiligini aytadigan bo'lsak, Shohruh. Sizda sahnada ozgina muammo bo'ldi, hayajonlandingiz ozgina. Falsetingiz yoqdi menga. Falset qilganingiz, chiroyli aranjirovka qilgansiz, falsetingiz yoqdi menga. Sardorbek. Sardorbek ham cover yomon emas. O'zbekchalashtirganingiz ham o'ziga yarasha bir boshqacha bir zavq berdi. Kichkina bo'lishingizga qaramasdan yaxshi maqomni yana ham yaxshi aytdingiz lekin. Firdavs. Rahmat. Sanam yaxshi. Ya'ni o'sha holatga fikr olding. His qilding musiqani, ashulani his qilding. Endi ozgina mayda chuda kamchiliklar bor, unga ko'z yumib turamiz hozircha, uni aytmay turamiz. Bog'irda ozgina talaffuzda o'zbekcharoq bo'lsa, yana ham yaxshi bo'ladi. Oilada ruska yozichnimi oila a'zolaringiz? A? Shunaqa desa ham bo'ladi, ha. Хорошо. Энди агар шу бизани ўзбек шоу бизнесида ёки мана шу соҳада кетмоқчи бўлсангиз, кўпроқ энди ўзбекча талаффузга ўрганасиз, хўпми? Рахмат. Аҳамият берасиз, хўп? Шон. Марьямхон, экзотик овоз соҳибаси. Сизда ҳам яхши ҳавас, фақат азгина уверенност бўлса кўпроқ. Майлами? Овозда азгина постановочный upornost yetishmayapti. Upornost bo'lsa, yana ham yaxshi bo'ladi. Himoyon, a? Himoyon. Shu sanda ham ozgina hayajon bor. Umuman olganda hammasi yaxshi, malatsi. Sog' bo'linglar. Ballarni e'lon qilamiz, hozirda. Qarang, balla manda. Narzullayev Sardor 9 ball, Boboxolov Himoyon 9 ball, Muxtorov Firdavs 10 ball. Maryam 10 ball. Murodov Bog'ir. Bog'ir 9 ball. Xalimxonov Shohruxxon 9 ball. Endi qanaqa tanlayman uni ichidan? Endi 4 ta 9 ball va 2 ta 10 ball to'plaganlar bo'ldi, lekin loyihamizning tartib intizomiga ko'ra shu bitta ishtirokchi bugun tark etishi kerak bo'ladi. Keyingi bosqichga o'tganlarni chiqarib yuboring. 10 ball qo'yganingiz. 10 ball Firdavs. Maryam. Masha tutib qilinglar. Men maylimi bitta narsada sizlarni ruxsat so'rayman. Men hech qanaqa yechim topa olmayapman, chunki hammasi bir xil aytdi. Shohruxxon, yoshingiz 1 yoshga baland bo'lgani uchun men sizni faqat chiqaraman, xam bo'lmang. Chunki hammasi yaxshi aytdi bugun. 16 yoshsiz. Kam. Men boshqa kriteriy topa olmayapman. 16 yosh bo'lganingiz uchun Shohruxxon faqat sizni chiqaraman. Ming bor uzr, lekin chiroyli aytdingiz. Lekin bu 13 yasharli bola bilan siz 16 ga kirdingiz. Lekin undan xafa bo'lmang, bu degani yomon aytganingiz emas, xo'pmi? Chiroyli aytdingiz, lekin meni boshqa ilojim yo'q. Shohruxxonni boya ijro qilganlarida, ashli o'tayotganlarida yoshlari bularga qaraganda katta tuyuldi o'zi. Men so'rayman deb niyat qiluvdim, o'shaning uchun so'radim. Men hozir Shohruxxonni tanlaganim faqat yoshingiz katta bo'lgani uchun 1 yoshga. Bu deganiki siz yomon aytdingiz emas, hissa qilmaydi. 2 yil mutatsiya paytidan o'tib olasiz, keyin yana boshlaysiz. Bo'ladimi? Tushunarli Ozod opa. Marhamat Shohruxxon, fikrlaringiz bo'lsa. Bu loyihaga qatnashganimdan xursandman. Sheriyacha kelishi o'zi ham men uchun baxt. Ustozim Milena Madmusayevaga rahmat aytaman. Shuncha payt yordam berishgan uydagilarim, ularga ham katta rahmat aytaman. Hammaga rahmat. Молодец. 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 Shohruxxon, ukajon, kayfiyat tushirmaysiz. Baribir 2 yil mutatsiyada o'tirasiz baribir. To'g'rimi? Men sizga kayfiyatingizni ko'taryapman. Faqat yoshingiz 1 yosh katta bo'lgani uchun men sizni tanladim, chunki hamma deyarli bir xil aytdi bugun. Hammaning o'ziga yarasha yutug'i bor. O'ziga yarasha kamchiligi bor. Men mana yavni mana shu yomon aytdi deya olmayman. Mana shu yavni dahshat zo'r aytdi deya olmayman. Deyarli bir xil bo'ldi. O'shaning uchun men sizni faqatgina shu 1 yosh bulardan yoshingiz katta bo'lgani uchun tanladim. Xo'pmi ukajon, xafa bo'lmayman-da. Rahmat ustoz. Sog' bo'ling.
Demak, aziz tomoshabinlar, bugun ko'rsatuvimizga tashrif buyurgan mehmon boshida aytib o'tdilarki, men o'zim bir yangicha qaror olib kiraman. Ya'ni kim oldingi to'plangan ballar barchasi olib tashlanadi, men o'zim ballarni qo'yib, o'zim keyingi bosqichga o'tadiganlar va loyihani tark etadigan ishtirokchini o'zim aniqlab beraman dedilar. Va shu qoidani, ya'ni shu mehmonning shu gapi bilan biz bugun loyihamizni davom ettirdik va mehmonimiz Xalimxonov Shohirxonni bugungi loyihamizda tark etishlarga qaysidir ma'noda sababchi bo'ldi desak ham mubolag'a bo'lmaydi. Ana endi Ozoda opa duet kim bilan aytasiz? Muxtor Firdavs. Demak, aziz tomoshabinlar, yana bir haftadan so'ng sizlar bilan Cover Kids loyihasida ko'rishguncha. Yenge, you
Yar yar aytma yar yar kalbim yiglar zor zor olar aytma yangalay olar aytma olam aytma yangalay yurak xaxşar Olan, olan aytma yengel. Olan aytma yengel. Olan aytma, olan aytma yengel. Olan aytma yengeler Yürek hakşar zor